Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men har doimgidek Asilbek Gamer. Bugungi videomizda men shu akkauntni обзор ini chiqarmoqchiman. Bugun hozir men bu akkauntni обзор qilamiz. Mana birinchi kiyimlar. Mana sari kiyimi bor, mana мифик lari bor, kiyimi, skelet kiyim, bo'ri kiyimlari bor. Yana manaqa sezon kiyimlari bor, mumiya kiyimlargacha bor, yana past qilamiz. Moy kiyim bor ekan. Bu ham нормальный kiyim dedimga. Xo'p, keyin va kiyimlar tugab, endi kaskalar ko'rib chiqamiz. Manaqa мифик kaska bor ekan. X-Suite'niki manaqa легендарный kaskalar bormi? 19 sezon kaskasi bor va kaskalar tugadi. Endi bosh kiyimlar. Manaqa sariq sochi bor ekan. Keyin yana ozma-oz мифик, bu ikkinchi sezonni boshi, bular erib tushirgan va mana bu 13-sezonniki, chiroyli bu ham. Va bosh kiyimlardan qiziqarlisi mana bunaqa gulchambar bor. Xo'p, yana manaqa o'g'ri kiyimlar, o'g'ri boshi bor va bo'ldi. Keyin ko'zoynaklarga keladigan bo'lsak, manaqa bekitib turadigan bor ekan. Xo'p, yana maskalar tulkiniki bor ekan. Ikkinchi sezon maska bor, eng qizig'i. Xo'p, tugadi. Endi kiyimlarda manaqa 300 talik flash bor. Eng qizig'i. Yana vampir kiyim bor. Sumkalardan esa sezon sumkasi bor mana. Mana ikkinchi sezonniki bu ham. Ay, xo'p, mana shimlar qiziq emas, mana bunaqa bor. Har doim qiziq emas shimlar. Xo'p. Oyoq kiyimlardan mana bunaqa do'ppi bor. Keyin bo'ldi. Endi qurollarni ko'rib chiqamiz. Hop, mana bittadan ko'rsa bo'ladi. 33 ta qurolga skin bor ekan, mana. Sekin. Xo'p, endi mashinalarni ko'ramiz. Baggiga 3 ta skin bor ekan. Xo'p, qayiqqa bitta mana mashina bor ekan. Boshqa, xo'p, endi kuchaytiriladigan arizalarni ko'ramiz. Xo'p, laboratoriyadan mana kiramiz. Bizon bor ekan, full qilgan ekan bizonni. UMP ham full. Bu UMP 2 ekan. Mono M16 1. Xo'p, neydan chiqamiz? Endi nechta yer bosilganini ko'ramiz. Xo'p, bosdim. Xo'p, M18 full ochilgan, M19 ham full ochilgan ekan. M20 sezon ham full, A2 yana A7 full ochilgan ekan. Endi emotsiyalarni ko'rib chiqamiz. Mana. Xo'p. Bu jim degan emotsiya bor ekan va Joker 2 bor ekan. X2 mana yig'layapti, oxirida kuladi. Va bunaqa 18-sezonniki bor. Keyin uraman degani bor ekan, tepib. 20 sezonniki bor ekan. Bu ham urib tashlar ekan. Manaqasi bor ekan, men kuchliman deb qanot chiqarkan. Mana A2 Real Passga, bu ham A2niki, A7niki, A7niki. Keyin manaqa emotsiya bor ekan. Keyin Ronaldoniki bor ekan. Mana bunaqa emotsiyalar bor. Keyin g'alaba qozongan emotsiya bor. Ammo kuladigan emotsiya bor ekan. Manaqa emotsiya bor ekan. Xo'p. Keyin ta'zim qiladigan emotsiya, xo'p, yana manaqa. Keyin yana masxara qilyapti. Va bunaqa ko'rsatadigani. Mana bunaqasi bor ekan. Xo'p, bular qiziq emas. Xo'p. Endi samolyotda A7 niki mana. Oho. Endi robotga skin olgan ekan va personajlarni ham ko'rib chiqamiz. Xo'p, Sara ochilgan ekan, Vikni. Bitta Sara ochilgan.